Shu hafta Eron matbuoti Tel-Aviv metrosiga ulkan kiber hujum amalga oshirilganini da'vo qildi. Vaholanki Tel-Aviv shahrida hali metro mavjud emas, lekin uni qurish ishlari boshlangan. Bu so'nggi xabar Isroil va Eron o'rtasida kiber xuruj kuchayganidan dalolat beradi. Eronning polat sanoati hamda Isroilning suv tizimi ana shunday hujumlarga duchor bo'lgani aytilmoqda. If anyone attacks us on cyber, kimdir bizga kiber xuruj uyushtirsa, biz ham shunday javob beramiz. Tehronni ostin-ustun qilish niyatimiz yo'q. Bu hech qachon bizning siyosatimiz bo'lmagan. Lekin siyosatimiz shuki, agar Isroil bilan o'ynashsangiz, buning badalini to'laysiz, deydi Isroilning sobiq bosh vaziri Naftali Bennett. Isroil va Eron bir-biriga nisbatan suiqasd tahdidlarini ham oshirgan. Bir qator harbiy yetakchilar va yadro olimlarining o'limida Tehron Isroilni ayblaydi va buning qazosi olinishini aytadi. Isroil yaqinda o'z fuqarolarini Turkiyaga safar qilmaslikka chaqirdi. Mamlakat razvedkasiga ko'ra, Eron Turkiyada isroillik sayyohlarni o'ldirishini qasd qilgan. Isroil va Eron o'rtasida ziddiyat kuchayar ekan, dunyo hamjamiyati Tehron yadro dasturi bo'yicha yangi kelishuvga erishish yo'llarini qidirmoqda. Having nuclear capability Iran will gain much more power as a regional power. Yadroviy salohiyat Eronning mintaqadagi qudratini oshiradi. Isroil ham Eronga hujum qila olmaydi. Bu Eron va uning hamkorlariga mintaqada yanada agressiv harakat qilish imkonini beradi, deydi ekspert Eyal Pinko. Prezident Joe Biden yaqin sharq safari davomida Eron yadro dasturi bo'yicha yangi kelishuvga erishish masalasini muhokama qilishi kutilyapti. Biden Eronga kelishuvga qaytish uchun bu so'nggi imkoniyat bo'lishini aytgan. Aks holda AQSh yaqin sharqda ham Isroil ham sunniy arab davlatlari bilan birgalikda katta mintaqaviy mudofaa tizimini tashkil qilishi haqida ogohlantirgan, deydi yana bir tahlilchi Eitan Gilboa. Oxirgi 2 yilda Isroil AQSh yordamida arab qo'shnilari bilan aloqalarini ancha yaxshilab oldi. Biden endi ularni Eronga qarshi hamkorlikni yanada kuchaytirishga chaqirishi kutilyapti. Linda Gretstein, Behzod Muhammadi, Amerika ovozi uchun.